Вечер, пацаны. Настрой lar qalay, ishlar ништяк mi? Ko'chalarni гулять qilishga желание qalay? Hammasi yaxmali yoki gallakmi? Yo'llarimiz yoritsin chiroq. Gayg'oyimiz kallada taroq. Oldinda tuman yoki yomg'ir, o'tib olamiz perezddan tezroq. Tashnalikdan yo o'zimiz xo'lib, aylanamiz birgada o'tirib.